반갑습니다. 재무회계 수업의 노길관 교수입니다. Ya'ni g'oyibona ko'rishtirganimizdan xursandman. Bugungi mavzuni olib boruvchi men Nogilgon professor. 저번 주에 제가 내줬던 과제 기억나시나요? O'tgan haftada sizlarga bergan topshiriqni eslaysizlarmi? 우선 과제와 관련된 공지를 다시 한번 안내를 드리겠습니다. Ya'ni topshiriqqa oid sizlarga eslatmani yana qaytarib o'taman. 과제는요, 기본적으로 무드에 올려주셔야 됩니다. Topshiriqlarni har bitta topshiriq uyga berilgan vazifalarni albatta modulga yuklashinglar kerak. 우즈베키스탄 교육부에서 무드를 적극적으로 사용하라는 지시가 내려왔기 때문에 우리는 무드를 통해서 모든 수업을 진행할 것입니다. Ya'ni oliy ta'lim vazirligi tomonidan ya'ni berilgan modul tizimi orqali darslar bo'layotganligi sababli albatta har bitta talaba moduldan dars olib, ya'ni yuklab, ya'ni barcha topshiriqlarni modul orqali jo'natishlari shart. 무드를 사용할 줄 모르시는 분들은 학교에 연락을 해주시기 바랍니다. Agar kimda kim ya'ni modul bilmaganlar kelib ya'ni bog'lanishlari mumkin, uni siz bilan bog'lanishlari mumkin deyapti, lekin bu ikkinchi kurslar menimcha hamma modulni juda yaxshi bilishadi. 우리 전반적인 수업 진행 방식에 대해서도 한번 안내를 드리겠습니다. Endi o'zimiz ya'ni ma'ruzalarimiz, ya'ni biz o'zimizga darsga oid bo'lgan narsa haqida siz hozir ma'lumot berib o'taman. 우선 강의 영상은 텔레그램 그리고 무드 유튜브에 올릴 예정입니다. Ya'ni biz ma'ruzalarimizni, ya'ni video formatda, ya'ni video olingan roliklarni Telegram kanallariga hamda modulga hamda YouTube kanaliga joylashtiramiz. Ya'ni joylashtirish rejalarimiz bor. 데이터 용량이 적으신 분들을 위해서 저화질의 영상은 텔레그램과 무드에 올릴 예정입니다. Ya'ni qisqartirib turib ham, ya'ni bu videorolik miqdori katta bo'lgani uchun uni qisqartirgan variantini ham modul bilan Telegram kanaliga jo'nataman, tashlayman deyapti. 그리고 고화질 영상을 원하시는 분들을 위해서 고화질 영상은 유튜브 채널에 올릴 예정입니다. Agar shunchaki yana videoroliklar orqali ko'rmoqchi bo'lsalaring deyapti, YouTube kanalimda bor deyapti. Ya'ni YouTube kanaliga ham joylashtiraman. 이와 관련된 링크는 텔레그램 상에서 안내해 드릴 겁니다. Ya'ni YouTube'dagi linkni sizlarga Telegram orqali jo'nataman hamda u link orqali YouTubega ulanishingiz mumkin. 두 번째로 과제는 무드를 통해서만 받도록 하겠습니다. Ya'ni barcha topshiriqlarni modul orqali qabul qilaman. 그리고 저번 주에 텔레그램으로 과제를 다 받았었는데요. O'tgan hafta ya'ni sizlarning topshiriqlarni, ya'ni vazifalarni hammasini Telegram orqali qabul oldim. 네, 그거는 제가 잘 확인을 했습니다. Ya'ni ularni hammasini yaxshi tekshirdim. 그리고 나머지 사항들도 텔레그램을 통해서 안내하겠습니다. Yani javoblarni hammasini Telegram kanal orqali sizlarga yana aytaman. 이제 본격적으로 수업을 시작합니다. Darsni boshlaymiz. 우선 저번 주 제가 알려드렸던 과제가 이제 과제에 대한 정답을 알려드릴게요. Yani o'tgan haftada berilgan topshiriqni nimasini javoblarini sizlarga aytib o'taman. 우선 첫 번째는 왜 요 수많은 것들을 전부 다 현금이라는 계정 하나로만 쓰는가에 대한 질문을 드렸었습니다. Ya'ni o'tganda sizlarga aytganmiz, bu yerda ya'ni belgilangan, ya'ni banknotlar, chet el valyutasi, ya'ni bu shu belgilangan hammasini birlashtirib nima uchun naqd pul deyiladi. 우리가 알다시피 기본적으로 현금은 캐시입니다. Ya'ni sizlar bilasizlar, naqd pulimiz bizda ya'ni cashda. 그래서 위에 있는 것들이 캐시겠죠. Yuqoridagilar ham xuddi shunaqa naqd pul. 그리고 이 밑에 있는 여러 나머지 것들조차 캐시라고 현금으로 하는 이유는요. Yo'q, pastdagilarni ya'ni nima uchun naqd pul deyilishining sababi 회계에서는 계정 과목을 만들 때 중요할수록 보다 세부적으로 이름을 쪼개서 만들고 ya'ni buxgalteriya hisoblarida deyapti, har bitta hisobni ya'ni qisqartirmay hamda uni bo'lim ya'ni batafsil. 그리고 자주 발생할수록 세부적으로 계정 과목 이름들을 설정합니다. Ya'ni hammasini batafsil tushuntirib beradi nima hisob mavzularini. 자, 그런데 보시면 아시겠지만 요 밑에 있는 요것들은 자주 발생하는 항목들이 아닙니다.
Ya'ni pastda ko'rib turganlarda yana beryapti, boshqa tomondan berilgan cheklar yoki boshqa tomondan beriladigan cheklari, har xil cheklar haqida gap ketyapti. Pochta pul o'tkazmalari bularni buxgalter hisobida juda ham ko'p kelmaydi. Ular ba'zida ya'ni uchraydigan hisob mavzulari. 그렇기 때문에 현금에 그냥 다 통일해서 현금이라는 이름으로 쓰는 겁니다. Ya'ni bular hammasini birlashtirib naqd pul hisob bo'limiga tiqib qo'yilgan, ya'ni ichkarida joylashtirilgan. 정리하자면 자주 쓰이고 중요할수록 계정 과목 이름을 부여하고 Ya'ni deyapti, doimiy ishlatiladigan hisob mavzulari hamda ya'ni doim ishlatiladiganlarni alohida beriladi. Qolganlarini birlashtiraveradi. Ya'ni ba'zida ishlatiladigan, boyaga aytganimizdek, ba'zida ishlatiladigan hisob mavzularini birlashtirib tashlaydi. Ya'ni balki naqd pul dedikmi, naqd pul ichiga boya aytganimiz valyuta, banknotlar hammasi kiradi. Asosiy ishlatilgan naqd pulni, ya'ni bizda hisob mavzusi asosiy bo'lganligi uchun, ya'ni doim ishlatilganligi uchun alohida berib boriladi. 중요하지 않거나 자주 발생하지 않으면 계정 과목 하나로 이렇게 뭉쳐가지고 그냥 한꺼번에 사용합니다. Ya'ni doim ishlatilmasdan ba'zi holatlarda ishlatiladigan yoki asosiy bo'lmagan hisob mavzularini, ya'ni bir dona so'z bilan yoki bitta hisob mavzusi, ya'ni hisob varag'iga olinadi. 자, 그리고 두 번째는 현금 및 현금 등 자산이 아닌 것을 제가 써서 내라고 했는데 여러분들께서는 요걸 잘 보고 써냈습니다. Ya'ni naqd pul mablag'lari va uning ekvivalentlari bo'lmagan deganimizga, ya'ni sizlar yozibsizlar deb to'g'ri javob beribsizlar. 그리고 그 다음은 우리가 오늘 배운 계정 과목, 저번 시간에 배운 계정 과목, 현금, 당좌예금, 그 다음에 보통예금을 적으라고 했는데 그것도 한글과 우즈베거로 잘 적으셨습니다. O'tganda, ya'ni o'tgan darsimizda berilgan topshiriqlarni, ya'ni naqd pul hamda qisqa muddatli depozitlar, hani oddiy depozitlar deb sizlarga topshiriq berilganda hammasini o'zbekcha hamda koreyscha variantini yozibsizlar. 그리고 마지막 질문이었던 게 여기 보시면 요 매출은 우리 거래 판료소 중 무엇일까요? 라는 질문이었습니다. Ya'ni mechul nima degan, ya'ni savdo aylanma mablag' nima degan savol berilganida nima oxirgi topshirig'imiz? 자, 정답은 매출은 수익의 발생입니다. Ya'ni aylanma mablag'imiz nima deganiga, daromadni paydo bo'lishi. 지금 거래 판료소가 기억나지 않으시는 분들은 저번 주 강의를 다시 보셔야 됩니다. Ya'ni koreni bitimni 8 elementi degan, ya'ni bularni bilmagan talabalar o'tgan darsimizni boshqatdan eshitib ko'rsin deyapti. 자, 과제에 대한 풀이는 여기까지 하고요. Topshiriqqa oid yechimlar shu yergacha edi. 오늘 진도를 나가겠습니다. Bugungi mavzuni boshlaymiz. 네, 저번 주에 했던 거는 현금이라는 계정 과목에 속하는 것들을 봤고요. Ya'ni o'tgan darsimizda, ya'ni naqd pul hamda naqd pulga oid bo'lganlarni, ya'ni aralashmasini jamlangan variantini o'tdik. 오늘은 현금성 자산이라는 걸 해볼 겁니다. Bugungi esa naqd pul o'rnini bosuvchi aktivlar haqida. 현금성 자산은 현금과 비슷한 성격을 가지고 있는 자산이다라는 뜻입니다. Ya'ni naqd pul o'rnini bosuvchi ekvivalentlar, ya'ni aktivlar degani, naqd pul o'rnini bosuvchi aktivlar, bular naqd pul bilan bir xil xarakterga ega bo'lgan, ya'ni o'xshaydigan xarakterga ega bo'lgan hisob varaqlar aytiladi. 지금 보시는 화면보다 다음 화면이 더 중요하니까 이 화면을 보고 이야기하겠습니다. Ya'ni hozirgi bilan bu, ya'ni ekrandagi ko'rib turganlar asosiy bo'lganligi uchun undan boshlaymiz deyapti. 자, 현금성 자산이냐 아니냐를 구분하는 가장 쉬운 방법을 알려드릴게요. Ya'ni naqd pul yoki naqd pul emas, ya'ni ekvivalentligini bilishlik uchun deyapti. Bular oson, bo'lib olish, ajratib olish oson usulini sizlarga o'rgataman. 자, 취득일로부터 Ya'ni sotib olish, 3개월 안에 ya'ni sotib olingan 3 oy ichida, 만기가 있는 경우, ya'ni tugash vaqti 3 oy bo'ladigan bo'lsa deyapti. 다른 말로 하면요, Boshqa, ya'ni so'z bilan aytilganda, 내가 그 자산을 취득하고 men birorta aktivni sotib olib deyapti.
3개월 안에 돈으로 바꿀 수 있는 것을 뜻합니다. Ya'ni 3 oy ichida pulga aylantira olsam deyapti. Shunga aytiladi. 그렇기 때문에 밑에 표를 보셔도 취득 당시라는 말이 나올 겁니다. Ya'ni pastda men belgilaganni qarasalaring mana sotib olish deb yozilgan deyapti. 그리고 만기가 다 3년 이내, 3년 이내라는 말들이 나올 거고요. 이렇게 Ya'ni 3개월 이내, 3개월이죠. Ya'ni muddati 3 oy deb yozilgan deyapti hammalari. 그러니까 지금은 여러분들은 요 내용들을 다 보면서 이해하려고 하시는 것보다는 Ya'ni hozir hurmatli talabalar buni ya'ni ko'rib turib eslagandan ko'ra deyapti. 방금 알려드린 키워드 2개만 딱 기억해 주세요. Ya'ni boyaga aytgan shuni ikkitani yaxshi eslab qolinglar deyapti. 첫 번째 키워드는 취득 일로부터 Ya'ni boyaga birinchi aytgan gapim ya'ni sotib olish kundan boshlab deyapti. 두 번째 키워드는 3개월 이내에 만기가 된다. Ya'ni keyin ikkinchisi gapim ya'ni 3 oy ichida tugash muddati 3 oy bo'lgan. Ya'ni 그리고 지금 화면에 보이는 게 그 자세한 내용들이고요. ya'ni bu yerda umuman batafsil tushuntirilgan. 지금은 이런 내용들이 하나하나 뭐 이런 뭐 CD라든지 CP라든지 CMA 이런 것들을 설명할 시간이 없습니다. Ya'ni biz sizlarga izohlab berishimiz uchun boyagi CD, CP, CMA yoki LP degan so'zlarni hammasini batafsil tushuntirishimiz uchun hozir vaqt yetmaydi. 우리 수업에서는 기초를 잡는 시간이기 때문에 자세한 것들을 설명하는 것은 의미가 없습니다. Ya'ni deyapti biz boshlang'ich o'tganimiz uchun deyapti bularni ya'ni boshidan izohlab berish deyapti umuman ma'nosi yo'q deyapti biz boshlang'ichni tushuntirib bersak bo'ldi. 만약에 궁금하신 분들은 인터넷에서 한번 찾아보십시오. Agar mabodo kimgadir qiziq bo'lsa yoki qiziqmoqchi bo'lsa, bilmoqchi bo'lsa deyapti internetdan shularni qidirib olish mumkin. 자, 그리고 다음으로 볼 부분은 현금성 자산의 회계 처리를 해보겠습니다. Keyingisi ya'ni pul ekvivalentlarini hisobga olish. 자, 먼저 키워드부터 체크할 겁니다. 취득 당시 Ya'ni keyingisi ya'ni yozamiz sotib olish, boyagi sotib olish. 그다음에 2개월 2 oy deyapti, 2 oylik deyapti. 그리고 당좌 예금이란 말이 있네요. 당좌 예금. 어디 있지? 500을 여기 당좌 예금 계좌번호. 당좌 예금 계좌로 취득한 경우. 자, 키워드는 3개입니다. ya'ni eslab qoladigan narsa 3ta. 자, 그리고 요거를 이제 분개를 해보겠습니다. Endi buni jurnalga kiritamiz. 먼저 여기서는 취득 당시 만기가 2개월 남은 국채 500만 원을 당좌예금으로 취득했다라고 하고 있습니다. Endi bu naqd pulni hisobga olish, hisob raqam va naqd pul ekvivalentlarini alohida hisob raqami sifatida ishlatiladi deyapti. 우선 취득일로부터 2개월이라는 말이 나왔죠. Birinchi tepada qarashlar sotib olish paytida 2 oy muddat bilan davlat zaymlari 5 million won hisob raqamiga deyapti sotib olinganda deyapti. Ya'ni bu yerda birinchi belgilab olinadigan narsamiz deyapti 2 oy degan narsa bor deyapti. 우리 요 부분만 보시면 돼요. Ya'ni pastda belgilanganiga e'tibor qilinglar deyapti. 아까 현금성 자산이 되는 기준이 몇 개월 이내였습니까? Boyagi naqd pul ekvivalentliklari bo'lgan, endi nima deb aytdim, necha bo'lgan muddati necha bo'lishi kerak dedi? 3개월 이내였죠. 3 oy deb aytdik deyapti. 지금은 2개월이랬고요. Bu yerda 2 oy deb berilyapti. 그럼 현금성 자산이 맞습니다. Ya'ni bu naqd pul bilan bir xil bo'lgan, ya'ni aktivlar hisoblanadi. Ekvivalent degani ya'ni. 그래서 분결할 때는 차변에 현금성 자산을 적으시고 Ya'ni debit tarafga naqd pul deb yoziladi. Naqd pul ekvivalenti. 대변에는 당좌예금이라고 적으시면 됩니다. Ya'ni tabyonga, ya'ni kredit tarafga hisob raqam, ya'ni hisob raqami kiritilgani uchun 5 million deb yozsa bo'ladi. 거래 판료소를 밑에 적어 볼게요. Endi pastga deyapti, bitimni 800 elementini yozamiz deyapti. 자, 현금성 자산은 자산이기 때문에 차변에 적었고요. 이거는 자산의 증가입니다. Ya'ni naqd pul ekvivalentlari bu aktiv hisoblanadi. Shuning uchun aktiv tarafga yozdik, ya'ni chap tarafga yozdik debitga. 그리고 내가 이 국채를 취득하기 위해서 아까 당좌 예금으로 돈을 줬다고 했잖아요. Ya'ni deyapti, buni ekvivalent sotib olish uchun deyapti, ya'ni aktivlar sotib olishimiz hisob raqamdan pul o'tkazdi deyapti.
네, 그럼 그 당좌예금 안에 있던 돈이 빠져나간 거니까 자산의 감소입니다. Ya'ni bu hisob raqamidagi pul, ya'ni ketganligi uchun, pul hisob raqamidan pulimiz ya'ni ayrilganligi uchun, buni sotib olganligi uchun, ya'ni bizni naqd pulimiz ozaydi, ya'ni aktiv ozaydi, ya'ni chason o'zgartiryapti joyida, ya'ni ozayish bo'lyapti, ya'ni kamayish bo'lyapti, ya'ni istillikka pastga bo'ladi. 자, 그러면 당좌예금에 대해서 또 한번 자세한 이야기를 해보겠습니다. Sizlarga ya'ni hozir tangja yegim, ya'ni hisob raqami haqida ozroq tushuntirib o'taman. 우선 여기 당좌예금이란 말이 나오고요. 당좌예금의 의의를 볼게요. Ya'ni hisob raqami haqida tushuntirib o'taman, ahamiyatini. 첫 번째, 먼저 은행과 당좌 계약을 맺어야 한다. Birinchidan, bank bilan hisob shartnomasini tuzish va hisob raqamini ochish bo'ladi. 회사가 은행에 찾아갑니다. Ya'ni kompaniya bankka boradi. 그리고 통장을 계약하자라고 이야기하죠. Ya'ni hisob raqamini ochish uchun shartnoma imzolanadi. 아니 그러면 보통 예금이랑 당좌예금이 뭐가 다를까? 헷갈리지 않으셨나요? Ya'ni oddiy hisob raqam bilan bu hisob raqamining farqi qanday? Adashib qolmaysizlarmi? 딱 하나 가장 큰 차이점이 있어요. Ya'ni bitta katta sababi bor, deyapti, farqi bor. 당좌예금은 통장에 돈이 없어도 돈을 내가 뺄 수 있습니다. Endi hisob raqam bu yerda tangja yegim deyiladi kassasiga, ya'ni overdraft deyiladi. Bu overdraft, ya'ni inglizchada overdraftdan oddiy hisob raqamning farqi. Overdraftda hisob raqamingizda pul bo'lmasa ham, u aynan shu hisob raqamdan pul olish imkoniyatiga ega bo'ladi. 네, 그렇기 때문에 그 오버드래프트 당좌 차월이라는 게 발생한다는 거죠. Ya'ni bu deyapti, bu narsa deyapti, ya'ni hisob raqamida pul bo'lmasa ham olib olish deyapti. Bu o'z-o'zidan tangja chavol degani bu, tangja chavol degani bu overdraft, bu aytgan overdraft. Ya'ni bank bilan shartnoma imzolagandan keyin, kompaniya bank bilan shartnoma imzolagandan keyin, ya'ni kompaniyani bankda bu hisob raqamida pul bo'lmasa ham pul olish imkoniyatiga ega bo'lar ekan. 결론적으로 보통 예금과의 가장 큰 차이가 아까 뭐라고 했었죠? Ya'ni buni oddiy hisob raqamdan farqi nima deb aytdik? 이거는 과제 1번입니다. Ya'ni birinchi topshiriq. 무들에다가 제가 과제를 등록해 드릴 테니까 거기에 여러분이 타이핑을 치셔서 말해주세요. Ya'ni modulga topshiriqni men yozadigan joy tayyorlab qo'yamanda, bu yerga javoblarni yozib qo'yinglar deyapti. 당좌예금과 보통 예금의 차이점. Ya'ni tangja yegim bilan 보통 yegim, ya'ni hisob raqamidagi hisob raqam hamda oddiy hisob raqamning farqini. 다시 말씀드리지만 과제 문제들을 잘 모아두세요. Ya'ni sizlarga bitta narsani aytib o'taman deyapti. Men bergan topshiriqlar hammasini to'plab boring deyapti. 중간고사와 기말고사에 나옵니다. Ya'ni oraliq hamda yakuniy nazoratda albatta uchraydi. 자, 그러면 당좌예금이라는 계정의 회계 처리를 보겠습니다. Endi tangja yegimni hisob raqamini hisobga olish deyapti. 네. 자, 먼저 당좌예금을 T 계정으로 나타내면은요. Mana hisob raqami deb berilyapti. Bu tangja yegim degani, ya'ni tangja yegim deb bu yerda hurmatli talabalar oddiy emas, ya'ni hisob raqami deb berilyapti. Ya'ni bu umumiy bankdagi bo'lgan bizni raqamlarimiz, hisob raqamlarimizni hammasini tangja yegim deyiladi. 당좌예금 우선 자산입니다. Ya'ni bu tangja yegim degani, ya'ni hisob raqam bu albatta bizni aktivlar hisoblanadi. 그리고 증가는 차변에 기록되고요. Ya'ni bilasizlar, ya'ni aktivlarimiz o'sishi chap taraf, kamayishi o'ng taraf. Ya'ni debitda o'sadi, kreditda pasayadi. 이 부분 확실히 기억하셔야 돼요. Bu narsani albatta eslab qoling deyapti. 자, 그러면은 이제 회계 처리 예시를 하나씩 보면서 이야기해 보겠습니다. Ya'ni pastda misol keltirilgan buxgalteriya hisobini tartiblash deganda, ya'ni buni bir misol ko'ramiz. 당좌예금을 통장에 돈을 넣었다. 입금입니다. Ya'ni tangja hisob raqamiga pul solindi. Pul nima bo'ldi? Solindi. Bu kirim degani. 내가 가지고 있던 돈을 은행에 가서 통장에 넣습니다. Ya'ni misol uchun men o'zimdagi naqd pulni deyapti. Naqd pulni olib borib bankka hisob raqamiga qo'ydim deyapti. Ya'ni kirim qildim hisob raqamiga. 그러면 나의 현금은 감소를 하죠. Ya'ni sizdagi bor naqd pul nima bo'ldi? Ozaydi deyapti. 그래서 자산의 감소라는 뜻으로 대변에 현금을 적습니다.
Ya'ni sizni o'zizni chasangiz, ya'ni aktivingiz kamaydi, kamso bo'lyapti. o'ng tarafga, ya'ni kreditga yozdingiz. 자, 그리고 차변에는 당자예금의 이제 그 잔고가 늘어났죠. Ya'ni sizni nima bo'ldi? Tangja yig'im, ya'ni hisob raqamingizga pul kirib keldi, lekin qo'lingizdagi naqd pul ozaygani bilan deyapti, u pul hisob raqamida paydo bo'ldi, bankda paydo bo'ldi, lekin bu narsa naqd pul bo'lmasa ham, ya'ni qo'lingizda bo'lmasa ham u bankdagi hisob raqamingizda bu o'sdi degani. Ya'ni chasangiz chinga bo'ldi, chasan ko'paydi. 그래서 차변에 당자예금을 적은 겁니다. Ya'ni uni ham chap tarafga debitga yozib qo'ydik. 자, 그럼 돈을 출금 빼면은 어떻게 funge할까요? Endi qachonki yana chek orqali chiqish deyapti, ya'ni hisob raqamidan pulni yechib olganimizda qanday bo'ladi? 자, 아까 자산의 돈이 통장에서 늘어나면 차변에 적었지만 이번에 빠지니까 반대로 대변에 적습니다. Endi deyapti, hisob raqamidan pul yechib olganimiz uchun bo'yayotganimizda hisob raqamiga pul solganimizda deyapti, chap tarafga debitga yozgan edik. Endi bunisi chiqim bo'lganda hisob raqamimizda pul yechib olganimizda buni albatta o'ng tarafga, ya'ni kreditga tangja yig'im deb turib olingan summani yoziladi, ya'ni chasan kamso bo'lyapti, ya'ni chasanimiz, aktivlarimiz pasayyapti. 그리고 차변은 지금 땡땡 빈칸으로 표시가 되어 있는데요. Ya'ni debit tarafimizda chap tarafda, chap yonida turibdi, ya'ni tumaloq 00 bo'lib turib, x bilan belgilangan bu, ya'ni bo'sh turibdi. 이거는 뭐 다른 자산을 내가 취득했다든지 아니면 비용이 발생했다든지 등등이 나올 수 있는 것들입니다. Bu bek yozilmagani, ya'ni bu yerda chasan chinga bo'lyapti yoki bu yerda siz bu hisob raqamidan pul yechib olganligingiz maqsadi bu tarafga yozilishi kerak, chap tarafga. Yoki siz naqd pulni yechib olib turib nimadir sotib oldingiz yoki hisob raqamidan qayergadir pul o'tkazdingiz, lekin uni o'rniga pul chiqib ketganligi o'rniga nimadir sotib olganligingiz yoki xarajat qildingiz. Xarajat qilsangiz bu yana chap tarafga, albatta chap xarajat chap tarafda bo'ladi, debitda bo'ladi. Xarajat qilgan bo'lsangiz, xarajat parsing bo'ldi, paydo bo'ldi yoki biron nima sotib olgan bo'lsangiz, chasan chinga bo'ldi, ya'ni chasanimiz ko'paydi. Shuning uchun bu yerga ya'ni yozilmadi-da, chap tarafga debitga yozmadik, lekin naqd pulimiz yechib olganligi uchun, bu yerda chiqim bo'lganligi uchun albatta tangja yig'im bo'lyapti, chasan kamso bo'lyapti, chap tarafga esa biron nima hali yozmadik, chunki holatga qarab, ya'ni chasan ozayyapti, lekin siz o'rniga nimadir sotib oldingiz, agar biron nima sotib olgan bo'lsangiz, chasan chinga qilasiz, chap tarafga yozasiz debitga. Agar xarajatga to'lagan bo'lsangiz, piyum parsing bo'ladi, piyum chinga tepaga strelkaga yozib qo'yasiz. 이 모든 것들은 거래 판료소라는 문법을 바탕으로 하고 있어요. Albatta, hamma narsalarda qore palyoso bilasizlar, qore palyoso, ya'ni bitimning 8 elementi orqali nima hisobga olinadi. Ya'ni shu orqali bitimning 8 elementi orqali ish olib boriladi. 그만큼 거래 판료소는 중요하기 때문에 오늘의 과제 두 번째로 내겠습니다. Ya'ni borgan sari bitimning 8 elementi asosiy bo'lganligi uchun deyapti, sizlarga ikkinchi topshiriqni beraman deyapti. 자, 다시 정리하자면 아까 과제의 첫 번째는 당자예금과 보통예금의 차이점이 1번. Ya'ni eslatib o'taman. Birinchi topshiriq qavje 1, qavje 1da tangja yig'im bilan deyapti, potom yig'imning farqi deyapti. Ya'ni tangja yig'im hisob raqam, potom yig'im bo'lsa oddiy hisob raqam hisoblanadi. 이것은 모듈에서 타이핑을 치십시오. Ya'ni modulga yozinglar deyapti, taiping qilinglar deyapti. 두 번째, 과제 두 번째 거래 판료소에 대한 내용은 종이에 적으셔서 사진을 찍으시고 무들에 업로드 시키세요. Ya'ni deyapti, ikkinchi topshiriq deyapti. Bitimning 8 elementini yozib, o'z qo'lingiz bilan unga rasmga olib, modulga joylashtiring, topshiriqqa deyapti. Vazifalarga joylashtiring. 사진을 찍어서 업로드입니다. 지금 두 가지 잘 기억하세요. Yaxshi eslab qo'ying, bu ikkinchi topshirig'i, aytdimmi? Ya'ni rasmga olib, yozib turib, Korey palyosoda yozib turib, ya'ni bitimning 8 elementi rasmga olib joylashtiriladi modulga. 자, 이제 예제 문제를 풀어볼 겁니다. Endi misol 8-3 misol. 예제 문제는 보시다시피 날짜별로 문제들이 나와 있을 겁니다. 이렇게. Bu yerda e'tibor bersalaring, ya'ni 12-oy 1-kun, 12-oy 3-kun, ya'ni 1-sanadan boshlanyapti. Men o'tganda, ya'ni karslarda xabarlar bor. Shebiol, Eril, Shebiol, Sabil deb yoziladi. Shuning uchun men xuddi shuni
ya'ni karischadan o'zbekchaga to'g'ridan to'g'ri, ya'ni 12-oy 1-kun deb yozib qo'ydim. Aslida biz nima derdik? 1-dekabr, 3-dekabr, 12-dekabr deb yozishimiz kerak edi. Sizlarga osonroq bo'lishi uchun, ya'ni kelajakda karischa sanalarda shunaqa yozilganligi uchun, men oson bo'lishi uchun sizlarga shunchaki shunaqa qilib 12-oy 1-kun, 12-oy 3-kun deb yozib qo'ydim. Ya'ni 12-oy dekabr oyi hisoblanadi. 첫 번째 날짜 12월 1일입니다. Ya'ni birinchi sanamiz 12-oy 1-kun. 은행과 당좌 거래 계약을 맺었다고 하고요. Ya'ni bank bilan, ya'ni hisob raqam kompaniya shartnoma qildi. 그리고 300만 원을 입금시켰다고 합니다. 3 million wonni sirazi hisob raqamga tushirdi. Ya'ni ibkim qildi degani tushirdi degani, pul o'tkazdi degani hisob raqamga. 여기 바로 분개해 볼게요. Buni sirazi ko'chirib o'tamiz deyapti. Pulga, ya'ni jurnalga kiritamiz deyapti. 자, 처음에는요. 현금 돈이 들어왔는지 나갔는지부터 분개를 하세요. Birinchi deyapti, naqd puldan boshlaymiz deyapti. Naqd pulni kirib kelyaptimi, chiqib ketyapti, shundan boshlaymiz deyapti. 그래야 좀 쉽게 분개를 할 수 있습니다. Keyin osonroq ko'chirib o'tish bo'ladi. 자, 지금 현금이 들어왔나요, 나갔나요? Uzr, men bor kiritish degan, jurnalga kiritish bo'ladi. Ya'ni hozir bu yerda naqd pul chiqib ketyaptimi, kirib kelyaptimi? 통장에 돈을 넣었기 때문에 내가 가지고 있는 돈은 나갔습니다. Ya'ni bu boyaga aytgan 3 million wonimiz, ya'ni naqd pul ketyapti, qachonki buni biz hisob raqamimizga ibkim qilyapmiz. Ya'ni hisob raqamimizga kirim qilyapmiz. Shuning uchun naqd pul, ya'ni yoningizdagi naqd pul, olib yurgan qo'lingizdagi naqd pul ketyapti. 그래서 대변에 현금을 적었습니다. Shuning uchun deyapti, ya'ni naqd pulingiz chiqib ketganligi uchun tebyonga, ya'ni kreditga chasan deb yoziladi. Kamso bo'ladi. Chasanimiz nima bo'ldi? Shuning uchun yoningizdagi, ya'ni kashalogingizdan, cho'ntagingizdan pul kamso bo'lyapti. Chasaningiz kamso bo'lyapti. Ozayapti naqd pulingiz. 자, 그리고 당좌예금 통장에 있는 돈은 커졌나요? 작아졌나요? Ya'ni endi sizning bankdagi hisob raqamingizdagi pulingiz katta bo'ldimi, ko'paydimi yoki ozaydimi? 커졌죠. Ya'ni katta edi, to'g'rimi? Ko'paydi. 그래서 차변에 당좌예금을 적습니다. Endi chap tarafga, ya'ni debit tarafga tangja yegim 3 million deb yozamiz. Ya'ni tangja yegim bu bizning hisob raqamimiz. 자산이 증가합니다. Ya'ni chasan jumla bo'ldi, ya'ni chasanimiz, aktivimiz o'sdi. 자, 그다음 12월 3일. Endi 12-oy 3-kunni ko'ramiz. 그래서 요거는 좀 잘 들어보세요. 어렵습니다. Bu jumla ozroq qiyin, murakkabroq, shuning uchun yaxshi eshitib turinglar. 문제를 읽어보면 매출 채권을 회수하여라고 되어 있습니다. Bu yerda nima deyapti? Ya'ni mechul debitorlik nima qarzlarini, ya'ni chiqardi deyapti. 그리고 당좌 예금에 입금시켰다고 합니다. Ya'ni debitorlik qarzlarini oldida, ya'ni hisob raqamiga kirim qildi deyapti. 우선 매출 채권을 회수했다는 말의 뜻부터 봅시다. Birinchi debitorlik qarzlar haqida ko'rib chiqamiz deyapti. 매출 채권이 뭔가요, 여러분? Ya'ni mechul 채권 nima? Debitorlik qarzlari nima? 매출 채권은 상품이나 제품을 팔았지만 아직 돈을 받지 못한 것입니다. Ya'ni biz o'tganda sizlar bilan aytganmiz bolalar, mechul 채권 deb, ya'ni debitorlik qarzlari, buni boshqa so'zlari ham bor bizda. Vesan mechulligim deb aytganmiz. Padrom bilan birga, ya'ni oladigan veksellar hamda vesan mechulligim, ya'ni nasiya savdo, nasiyaga berib olganlik deb, ya'ni qisqacha qilib aytganda debitorlik qarzlari tovar yoki mahsulotni sotib olish, qachonki nasiyaga sotishda hisoblanadi. Hali pul olmagansiz, nasiyaga sotib yubordingiz. 네, 그거를 지금 돌려받았다라고 하죠. Endi buni biz debitorlik qarzlarni oldi, ya'ni biz qarzimizni, haqqimiz degani. Prosta bu yerda qarz deb biz o'tganda ham, ya'ni sizlarga birinchi kursligida ham, birinchi kurs paytlarida ham sizlarga juda ham ko'p aytib o'tganman. Debitorlik qarzlari prosta sizning haqqingiz hali olinmaganligi uchun qarz deb yozganmiz. Shuning uchun bu debitorlik qarzlarni oldi va hisob raqamimizga kirim qildi. 그리고 그 돈이 당좌예금에 들어와서 당좌예금이 커진 거죠. Ya'ni bu pul olindida, ya'ni hisob raqamga qo'yildi. Hisob raqamdagi pul nima bo'ldi? O'sdi. 자, 그래서 차변에 당좌예금을 먼저 적을게요. Endi shuning uchun birinchi chabyondan boshlaymiz. Ya'ni debit tarafdan boshlaymiz. Debit tarafdan kirim bo'ldi. Nima bo'ldi? 자산의 증가입니다. chasan chinga bo'ldi. Ya'ni aktivimiz o'sdi. 자, 그럼 대변에는 뭘 적을까요? Endi tebyonga nima yozamiz? Ya'ni debit, kredit tarafga nima yoziladi? O'ng tarafga.
매출 채권입니다. Ya'ni mechul chekkon bo'ladi. Ya'ni bu debitoriy qarzlar hisoblanadi. 500만 원 적고. Ya'ni 5 millionda yozdik. 자, 요 빈칸에 뭐라 적을까요? 거래 판례서 중에서. Nima deymiz endi? Bitimni 8 elementidagi, ya'ni nimaga qovuschiga, ya'ni qovuschiga bitimning 8 elementi ichidan qaysi birini yozamiz deyapti. 자산의 감소입니다. Ya'ni chasan qamso bo'lyapti. 왜 chasan qamso예요? 매출 채권은 받을 돈이고, 그래서 얘가 생길 때마다 우리는 자산이라고 잡고, 네. 그리고 지금은 그 받을 돈이 없어졌기 때문에 대변에 적은 거예요. Ya'ni hurmatli talabalar, bu yerda mechul chekkon, ya'ni debitorlik qarzlari 5 million yozib turib, yana qovuschiga chasanchim qamso bo'lyapti, ya'ni aktiv ozayapti. Men so'radim, nima uchun? Bu ham o'zimizning pulimiz bo'lgan, nima uchun ya'ni ozayapti desam, bu biz olishimiz kerak bo'lgan 5 million won, 5 million won biz olishimiz kerak haqqimiz bo'lganligi uchun bizning haqqimiz ya'ni qisqardi. Ya'ni birovdagi haqdorligimiz ozaydi degani, haqdorligimiz ozaydi degani. 제가 아까 어렵다고 말했었던 이유가 방금 요 매출 채권 때문입니다. Ya'ni men biroz oldin buni yaxshi eshitib turinglar, bu qiyin, murakkabroq deb aytgandim. Ya'ni buni aynan murakkabligiga ham, ya'ni bu mechul chekkonda, ya'ni debitorlik qarzlarda. 다시 한번 말씀드리지만 매출 채권은 받을 돈이니까 자산이에요. Ya'ni yana bir aytaman, mechul chekkon, ya'ni debitorlik qarzlari bu oladigan pulimiz bo'lganligi uchun bu aktiv hisoblanadi. 그리고 받고 나면 그걸 제거한다는 의미로 대변에다가 적는 거고요. Ya'ni bu olganimizdan so'ng deyapti, buni ya'ni oldi bizga o'tganligi uchun, ya'ni buni ozaydi hisoblanadi. Ya'ni biz oladigan pullarimiz ozaydi degan ma'noda keladi. 자, 이제 12월 12일 해보겠습니다. Endi 12-oy 12-kun, ya'ni 12-dekabr holatini ko'ramiz. 자, 키워드는 상품을 매출하다. 첫 번째, 상품을 매출하다. Birinchi 상품을 매출하다. 팔았다. sotildi, ya'ni tovar sotildi deyapti. 상품은 어디 있죠? 상품 여기 있습니다. tovar. 타와 요건가요? 회사가 상품을 팔았다라고 하잖아요. 소타디? sotadi. 이게 팔았다. 네. 자, 이 두 개가 연결되면서 계정 과목이 상품 매출이 됩니다. Endi ikkisi bu yerda mana tovar degan so'z bor, undan keyin sotadi degan so'z bor. Ikkisini birlashtiramizda 상품 mechul degani, ya'ni 상품ni sotdi degani, ya'ni tovarimizni sotdi deyapti. Ya'ni оборот qil degani, bu mechul degani o'zi оборот degani, ya'ni оборотimiz biz savdoyimiz degani. 자, 그리고 돈을 어떻게 받았는지 보니까 먼저 자세히 보시면 오대가 발행한 수표가 있죠. Endi sotgandan keyin to'lov qanday tarzda bo'ldi deyapti. Endi pulni qanday oldi degani, OD degan narsa turibdi, ya'ni OD firma nomi. OD firmasi tomonidan chiqarilgan nima deyapti? Chek orqali. 수표가 있는데 그거를 바로 어떻게 했다고 돼 있습니까? Endi ya'ni berilgan debdi, chek deyapti, qanday bo'ldi deyapti, qanday to'landi deyapti. 당자예금에 넣었다고 돼 있습니다. Ya'ni hisob raqamiga kiritildi deyapti. 그렇기 때문에 다시 한번 설명드리면 오대가 발행한 수표는 계정 과목이 현금입니다. Ya'ni OD firmasi tomonidan chiqarilgan, berilgan chek deyapti, bank hisob raqamiga kirib qoldi. Ya'ni bu OD firmasi tomonidan berilgan chek, bu hisob naqd pul deyiladi, ya'ni 현금이죠. 네, 원래는 현금입니다. 현금. Bu naqd pul, ya'ni chek ham bu yerda biz naqd pul deb aytganmiz. 그래서 이 문제는 분개를 제가 조금 자세하게 해드리겠습니다. Shuni ya'ni punga qilish, ya'ni jurnalga kiritishda men sizlarga juda ham batafsil tushuntirib beraman. 첫 번째 줄 다시 읽어볼게요. Birinchi qatorda o'qiymiz deyapti. 상품을 매출하다. Birinchi nima qildi? 상품 매출하다, ya'ni tovarni sotdi degani. 상품 매출은 수익 계정이기 때문에 대변해 줬고요. Endi tovarni sotish, tovarni оборот qilish degani, mechul degani, boya aytdim, savdo qilish degani, endi оборот qilish degani, ya'ni bir ma'nosi sotish degani. Tovar sotildi, ya'ni bu daromadni kirishi degani. Daromad qaysi tarafda turadi? Daromad albatta o'ng tarafda, TBO'da turadi, kreditda turadi daromad. 그리고 오대가 발행한 수표를 받았으니까 현금이 돼야 됩니다. 차변이. Ya'ni nima bo'ldi? Buni sotganimizdan keyin OD kompaniyasi chiqargan chekda olindi to'lov, ya'ni pulni naqd pulda olmadi, chekda olindi, chek ham naqd pul hisoblanadi. Shuning uchun nima bo'ldi? Naqd o'ng tarafga, ya'ni chap tarafga, chabyonga, debit tarafga yozdik, 현금 deb turib.
자, 근데 밑에 답을 한번 12월 10일 거 잠깐 보시면 pastda ya'ni javobini ko'ramiz deyapti. Pastda qarasanglar, ya'ni 12 turibdi. 차변에 뭐라 돼 있죠? Chap tarafga nima deb yozilgan deyapti? 당자예금이라 돼 있습니다. Ya'ni tangja yig'im deyapti. Ya'ni hisob raqam deyilyapti. 대변은 매출이라고 돼 있어요. O'ng tarafda esa mechul, ya'ni оборот deyapti, savdo deyapti. Ya'ni nima deyapti? 얘랑 요 매출은 같은 말입니다. Ya'ni tepadagi 상품 mechul degan bilan bir xil deyapti. 요거 같은 말이니까 신경 쓰지 마시고 Ya'ni bunga bosh qotir yurmanglar. Chunki bir shu bilan mechul bilan 상품 mechul deb просто tushunarli bo'lishi uchun 상품 degan, ya'ni tovar degan so'zni qo'shib qo'ydi xolos. 차변만 잘 보세요. Chap tarafga qaranglar. Chap tarafga yaxshiroq qaranglar deyapti. 답은 차변의 당자예금인데 우리는 지금 차변의 현금이라 적었습니다. Yuqorida biz yozgan bu yerda chap tarafda debit tarafimizda tangja yig'im deb yozilgan, bu hisob raqam deb yozilgan. Lekin tepada esa biz boya ya'ni jurnal kiritganimizda bu misolni 현금 deb berganmiz. 현금 deb berdik. 자, 이유를 말씀드릴게요. Sababini men tushuntirib o'taman. 아까 우리는 체크를 받아서 차변에 현금이 적는 거 맞아요. Ya'ni boya biz aytgandek, ya'ni biz chekni to'lovni chekda oldikda deyapti, biz ikki xil deyapti. Bu naqd pul degani, bu to'g'ri degani. 근데 받자마자 뭐라고 했냐면 당자예금에 넣었다고 돼 있어요. Ya'ni bu narsa, ya'ni biz pulni oldikda, ya'ni chekni olib birdan nima qildik? Kirim qildik. Ya'ni hisob raqamimizga qo'ydik. 자, 그러면 당자예금에 돈을 넣을 때 분개 보세요. Endi bankka pulni qo'yganimizdagi bunga qilamiz. Ya'ni jurnal kiritamiz shuni deyapti. 내가 가지고 있는 현금이 없어지죠, 대변. Ya'ni sizdagi naqd pul deyapti, yo'q dedi. Ya'ni siz naqd pulni oldingiz, naqd pul ham chek degani, boya chekdan 3,5 millionni oldik. Ya'ni nima qildik? Naqd pulimizni bankka qo'ydik. Nima bo'ldi? Naqd pulimiz yo'qolib qoldi. Endi yo'qolgani nima bo'ladi? O'ng tarafda kredit, o'ng tarafda chap tarafda bo'ladi. O'ng tarafda bo'ladi, uzr, kreditda bo'ladi. Naqd pulni 3,5 million qo'ydik. Endi tangja yig'im deb chap tarafga yozdik. 당자예금이 올라갔죠. Ya'ni tangja yig'im ko'paydi. Ya'ni bankdagi hisob raqamimizdagi pul ko'paydi. Naqd pulimiz ozaydi-da, naqd pulni olib nimaga qo'ydik? Hisob raqamiga qo'ydik. Bankdagi hisob raqamimiz puli ko'paydi. Ya'ni ko'payganligi uchun chasan chinqa bo'lyapti. Chap tarafga yozyapti tangja yig'imni. chasan qamso bo'lyapti. O'ng tarafda naqd pulimiz. 자, 근데 결론적으로 두 개의 분개가 생겨버린 건데요. Ya'ni bu yerda qarasanglar ikkita jurnal kiritish paydo bo'lyapti bu yerda. O'zida ikkita jurnal kiritish bo'lyapti. 회계에서는 이렇게 일일이 다 분개를 세세적으로 하진 않아요. Ya'ni buxgalteriya hisobida esa bunaqa qilib har ikkitasiga alohida kiritib o'tilmaydi. 다시 말해서 차변에 있는 현금과 대변에 있는 현금을 지울 수 있다는 거죠. Ya'ni deyapti, batafsil aytadigan bo'lsam, mana yuqorida turgan 현금 turibdi, naqd pul 3,5 million won. Pastda ham o'ng tarafda naqd pul 3,5 won. Buni o'chiramiz deyapti. 다시 한번 설명하면 아까는 현금이 증가했지만 통장에 넣음으로써 이게 없어졌습니다. Ya'ni boya biz naqd pulimiz ko'paydi, biz chekda oldik-ku, u ham naqd pulimiz ko'paydi deb aytyapti. Lekin deyapti, buni biz nima qilyapmiz? Naqd pulni olganimiz bilan biz uni hisob raqamiga qo'yganimizcha naqd pulimiz yo'qoldi deb turib, naqd pulni oldikda, uni yo'q qilib qo'yapmiz, ikkosini nolga tenglashtirib olyapmiz sirasi. 그래서 답이 차변 당자예금 대변 매출이 되었던 것입니다. Ya'ni javobi aslida tangja yig'im chap tarafga, ya'ni chap yonga yozyapmiz debitga, mechul deb turib o'ng tarafga bo'lyapti, ya'ni o'ng tarafga bo'lib 3,5 million yozilyapti mechul deb turib. 우리가 처음 분개를 아직 하니까 익숙하지 않기 때문에 이렇게 제가 다 쪼개서 말씀드리겠습니다. Ya'ni deyapti, hozir yaxshi nima deydi, tushuntirib o'tganim, hozir uncha ko'nikamaslaring deyapti, sekin-sekin ko'nikib borasizlar bularni yozishga, ya'ni eslab qolasizlar, ya'ni tez o'rganasizlar. 자, 이제 12월 18일입니다. Keyingisi 12-oy 18-kun. 자, 키워드 체크할게요. Birinchi belgilab olamiz deyapti. 분개할 때는 항상 키워드부터 체크하세요. Birinchi bo'lib asosiy qismdan deyapti, belgilab oling deyapti. 자, 광고비라는 말 체크할게요. 광고비가 어디 있죠? Yoki 광고비. 오케이. 광고비 체크. Ya'ni reklama uchun to'lov. 그다음에 수표. Keyingisi chek. 발행하다 되겠죠? 자, 그럼 이제 분개 시작하겠습니다. Endi buni jurnalga kiritamiz deyapti. 먼저 광고비가 발생했습니다. Ya'ni reklama uchun to'lov paydo bo'ldi deyapti. Bu endi men sizlarga ozroq tushuntirib beray. Ya'ni ko'rim firmasi deyapti, reklama to'lovi uchun deyapti 2 million won deyapti miqdorda chek chiqardi. Berish orqali to'landi deyapti. Ya'ni chekda to'landi deyapti. 비용의 발생은 차변입니까? 대변입니까? Reklama uchun to'lov deyapti. Bu xarajat hisoblanadi. Bu xarajat chapmi, o'ngmi? 비용의 발생은 차변입니다.
Ya'ni xarajatimiz paydo bo'lishi qaysi taraf? Albatta chap taraf debit. 그리고 광고 선전비라는 계정을 써야 됩니다. Ya'ni 광고 선전비. 광고 선전비, ya'ni bu reklama uchun to'lov degani, reklama uchun xarajat degani. 금액은 220만 원. Miqdori esa 2.200.000 fond. 비용의 발생. Ya'ni bi용 발생 bo'lyapti. Nima bo'ldi? Xarajat paydo bo'ldi. 자, 그 다음에 지금 내가 체크를 발행하여 줬다라고 되어 있죠. Ya'ni men chek chiqarib tayyorlab berdim deyapti. 여러분 체크하면 어떤 계정부터 떠오르세요? Dashi. 체크라는 말이 나오면, 수표라는 말이 나오면 어떤 계정이 떠오르세요? Ya'ni chek degan so'z paydo bo'ladi. Bu qanday hisob varaq bo'ladi? Ya'ni qanday hisob mavzusi bu hisoblanadi chek degan narsa. 이 부분도 많은 학생들이 헷갈리는 부분입니다. Ya'ni bu narsa ko'pchilik ozroq adashtirib qo'yishi mumkin, adashuvchilik bo'lishi mumkin. 지금 딱 기억해 주세요. Hozir eslab qolinglar deyapti. 내가 아닌 상대방이 발행한 수표는 항상 현금입니다. 상대방이 발행한. Ya'ni sizga qarama-qarshi sizga beruvchi cheklarda hammasi naqd pul hisoblanadi. Naqd pul hisoblanadi. 하지만 내가 발행한 수표는요, 보통 당좌예금이라는 계정을 씁니다. Ya'ni deyapti, agar deyapti, men chiqaradigan chek bo'lsa, agar men yozib beradigan, endi bunday qilib tushunchaqlab aytganimda, ya'ni men yozib beradigan chek deyapti, 당좌예금 hisoblanadi. Ya'ni bu hisob raqami hisoblanadi. Ya'ni hisob raqamdan berish hisoblanadi. 그럼 여러분이 생각하면 이상하지 않아요? 내 통장에서 돈이 나갔지만 어쨌든 현금이 나간 거 아니냐라고 생각할 수 있겠죠? Ya'ni sizlar o'ylashingiz mumkin, men chek chiqarib, ya'ni chek tayyorlab bersam deyapti, meni hisob raqamdagi puldan ketyapti, bu naqd pulimdan ketyapti-yu degan tushunchaga borishlari mumkin. 그것도 맞는 말입니다. Bu ham to'g'ri. 하지만 회계는 항상 내가 효율적으로 장부 작성하는 겁니다. Ya'ni deyapti, bu shunday olib qaraganda buxgalteriyada, ya'ni buni biz jurnalga kiritamiz deyapti. Jurnalda yozuvlar bilan kiritiladi. 그래서 당좌예금이라는 통장 계정을 쓰는 것이 내 입장에서는 관리하기가 더 좋기 때문에 이렇게 당좌예금을 내 통장에 쓰는 겁니다. Shuning uchun deyapti, boshqarish oson bo'lgani uchun biz 당좌예금dan foydalanamiz. Ya'ni hisob raqam degan o'zbekchasi 당좌예금 desam albatta shuni hisob raqam deb tushunaveringlar. Ya'ni 당좌예금dan foydalanadi, oson bo'lishi uchun, boshqarish oson bo'lganligi uchun. 예를 들어보면 내가 수표를 발행해 준 것도 만약에 장부에 현금이라고 적었다 생각해 보세요. Ya'ni deyapti, misol uchun deyapti, men chek yozib berdim, chek chiqardim degani. Shuni ham deyapti, naqd pul deb yozdim deb. Buni ham naqd pul deb yozdim deyapti. 그럼 예금 통장과 관련된 계정들이 다 현금이라고 현금 이렇게 기록이 되어 있을 거예요. Shuning uchun deyapti, ya'ni naqd pulga oid hisob raqamlar, ya'ni biz hisob raqamimiz hammasiga naqd pul deb yozishimizga to'g'ri keladi deyapti. 그럼 나는 이게 무슨 돈이 어떻게 빠져나갔는지 추적을 할 수가 없죠. Ya'ni deyapti, meni boshqarishim qiyinroq bo'ladi, chunki u naqd puldan ketdim, hisob raqamdan ketdim, qanday ketganligini, ya'ni boshqa ozroq adashmovchilik ko'p bo'ladi. 그렇기 때문에 통장별로 관리하는 것이 가장 좋습니다. Ya'ni hisob raqam orqali boshqarishim bizda juda ham oson bo'ladi, deyapti. 이 문제에서는 샵102 통장이라고 이야기가 나왔었죠. Bu deyapti, shaft deyapti, ya'ni rishvotga 102 hisob raqam degani. 혹은 수표 번호가 10이라는 뜻일 수도 있습니다. iPhone'o'jo. Bu yerda turgan 102 supyoni, ya'ni chekni raqami bo'lishi ham mumkin, tartib raqami bo'lishi ham mumkin bu yerda 102. 자, 오늘의 마지막 문제 하나만 더 풀고 마무리 짓겠습니다. Bugun deyapti, yana bitta misolni yechamizda, undan keyin tugatamiz. 12월 25일입니다. 여기. 12월 25일, ya'ni 12 oy 25-kun, ya'ni 25-dekabr. 자, 문제가 어려워요. Savol ozroq murakkabroq. 자, 읽어보겠습니다. O'qib ko'ramiz. 키워드 체크부터 갈게요. Birinchi, ya'ni asosiy bilan belgilab olamiz deyapti. 먼저 외상매입금이란 단어 찾아보세요. Endi birinchi vesanmeipkim, bularni qarama-qarshi mechum chekonda qarama-qarshi hisoblanadi. Bu nima degani? Debitorlik qarzlari degani, ham debitorlik qarzlari. 자, 외상매입금은 자산, 부채, 자본, 수익, 비용 중에 뭘까요? Bu narsa deyapti, ya'ni aktiv, passiv, kapital, daromad xarajlaridan qaysi biri deyapti bu? 부채입니다. Puche. Nima bo'ldi puche? Passiv hisoblanadi. 외상으로 물건을 사왔고 나는 갚아야 될 빚이 있다라는 뜻이죠. Ya'ni narsaga men savdo qilib, ya'ni narsaga sotib olib, pulni to'lash, ya'ni to'lanadigan qarz hisoblanadi. Bu albatta puche, passiv hisoblanadi. Ya'ni majburiyatlar bo'ladi o'zbek tilida, buxgalteriyada majburiyatlar deb yoziladi. Ya'ni passivlar hisoblanadi.
자, 그리고 이제 체크, 또 이것도 체크를 발행해서 갚았다라고 되어 있죠. Yani bu yerda ham chek tayyorlanib, ya'ni tayyorlanib chek orqali to'landi deyapti. Ya'ni chek tayyorlash deganimiz endi korxona chek tayyorlanmaydi, shunchaki tayyor chekni yozib beradi degan ma'noda keladi. 분개를 해볼게요. Endi shuni jurnalga kiritib ko'ramiz deyapti. 지금 외상 매입금이라는 저 계정이 차변일까 대변일까 생각해 보세요. Debitorlik qarzlari chap tarafda turadimi yoki o'ng tarafda turadimi? Bir o'ylab ko'ring. 아마 머리 아플 거예요. Bosh og'rishi mumkin. 이럴 때는 제가 아까 전 했던 말 기억나세요? Bu shunaqa paytida boyaga aytgan yuqoridagi gapim eslang deyapti. 아까 전에 현금이 들어왔나 나갔나를 먼저 분개하는 게 더 쉽다 했죠. Ya'ni men boya aytganim, ya'ni naqd pulni kirishi yoki chiqishini birinchi topib oling deyapti. 그 방법과 똑같이 당좌예금도 들어왔나 나갔나를 먼저 분개하시면 돼요. Keyin yana ko'chirishda ham, jumla kirishda ham, ya'ni tamjayga yana hisob raqamini kirib chiqishi yoki hisob raqami kirimi chiqimi haqida birinchi topib oling deyapti. 문제를 다시 읽어볼게요. Savolni qayta o'qiyman deyapti. 외상 매입금 갚아야 될 돈이 있었는데 Ya'ni vesan meyibkim, ya'ni debitorlik qarzlari, to'lanadigan pullar deyapti. 내가 수표를 발행해서 통장에서 돈을 뺏어 줬다. Ya'ni men chek tayyorladimda, ya'ni hisob raqamimdan berdim, ya'ni hisob raqamdan chek yozib to'ladim deyapti. 내 돈이 빠져나갔다. Meni pulim deyapti, ayrildi, ya'ni men pulimdan ketdi deyapti, chiqim bo'ldi deyapti. 자산의 증가입니까 감소입니까? Chasan, ya'ni aktivlarimiz chinga bo'ldimi, kamso bo'ldimi, ya'ni o'sdimi, ozaydimi deyapti. 자산의 감소거든요. Ya'ni bu albatta aktiv kamso bo'lishi, ozayishi degani. 당좌예금의 감소 차변에 적을까요? 대변에 적을까요? Tamja yig'imni deyapti. Hisob raqamni chapga yozamiz, o'ngga yozamizmi deyapti. 우리는 자산의 감소를 어디에 적기로 약속했었죠? Biz qasdin kelishganmiz, aktivni pasayishi qaysi taraf yozilardi? 대변입니다. To'g'ri, o'ng taraf bo'ladi. 방금 제가 한 이 질문에 대답을 한 학생은 지금 회계 공부를 매우 잘하고 있는 것입니다. Agar hozirgi bergan savollarga javob bergan talaba deyapti, menimcha eng yaxshi talaba bo'lishi mumkin, ya'ni e'tiborli bo'lgan bo'lishi mumkin. 열심히 하고 있으세요. Ya'ni yaxshi o'qinglar, dush, ya'ni yurakdan o'qinglar deyapti. 그리고 차변이 비었죠. Ya'ni chap tarafimizda bo'ldi, bo'sh turibdi. 여기 외상 매입금 적으시면 돼요. Chap tarafga esa debitorlik taraf, debit tarafga, ya'ni vesan mechullik, ya'ni debitorlik qarzlar deb yozsak. 외상 매입금. Vesan meyibkim. 자, 외상 매입금이 차변에 적힌 거의 뜻은 뭘까요? 거래 판례서로. 자산의 감소, 자산의 증가, 부채 감소, 부채 증가 이런 게 있는 거래 판례서잖아요. Ya'ni deyapti, qo'ri palyosodan, ya'ni bitimning 8 elementidan qaysiga to'g'ri keladi deyapti. Buni kreditorlik qarzlari qaysiga to'g'ri keladi? 요거는 부채의 감소입니다. Ya'ni bu albatta passivning nima bo'lishi? Kamayishi, ya'ni qarzning kamayishi hisoblanadi. 오케이. 자, 밑에 답안과 잠깐 비교를 좀 해볼게요. Pastdagi javob bilan solishtirib ko'ramiz deyapti. 답안에는 매입 채무라 적혀 있죠. Yana bu yerda meyib chemu deb kelyapti. Yana bu yerda 12-25 kuni meyib chemu. 결국 이게 같은 말인 건 아시겠나요? Bilasizlar, debitorlik qarzlari, ya'ni vesan meyibkim bilan vesan 매입 채무. meyib chemu bir xil so'z, ya'ni bu debitorlik, kreditorlik qarzlar hisoblanadi. 자, 여러분 퀴즈 세 번째를 낼게요. Uchinchi qajejo? 과제 세 번째. Qaje. Uchinchi topshiriq. 매입 채무 안에 외상 매입금도 들어 있는데 또 하나가 더 들어 있거든요. Ya'ni vesan meyibkimga, kreditorlik qarzlariga, vesan meyib chemuga deyapti. Vesan meyibkim kiradi deyapti. Ya'ni kreditorlik qarzlariga ikkita narsa kiradi. O'tganda biz aytganman, yana vesan meyibkim bilan yana nima kiradi? Bu uchinchi topshiriq. 여기까지가 세 번째 과제입니다. Mana shu uchinchi topshiriq sizlarga. 자, 여러분. 한국말로 적어야죠. 한국말로 적고 우즈베거로 적고. Yani o'zbekcha hamda koreyscha javobini beringlar. 요거는 여러분들이 종이에다가 적어 주시면 돼요. Yani buni varaqqa yozib, 정리에다가 적고 사진 찍고 올려야죠. 그렇죠. 이거는 이렇게 정리하겠습니다. 과제가 3개가 있었거든요. Yani 3 topshiriq sizlarga vazifa. 1번은 타이핑. Birinchi typing qilasiz, ya'ni yozasizlar bular to'g'ridan to'g'ri modulga. 2번과 3번은 같은 종이에다가 적어서 사진. Ya'ni 2 bilan 3 topshiriqda bitta varaqqa javoblarni yozib,
rasmga olib joylashtirasizlar. 적어서 사진 업로드. Ya'ni ikkinchi topshiriq va uchinchi topshiriqni bitta varaqqa yozib, rasmga olib joylashtirasizlar. 네, 업로드입니다. 같이 해주시면 되고. Ya'ni 2 bilan 3ga bitta varaqqa yozsalaring bo'ladi. 그리고 과제를 언제까지 제출해야 되는 과제 제출 기한에 대해서 안내 드릴게요. Endi topshiriqni berilgan topshiriqlarni qachon topshirish kerak? Bular vaqti haqida sizlarga ozroq tushuntirib o'taman. 그거는 무들에 제가 기간 설정을 해둘 겁니다. Buni albatta modulga deyapti, vaqtini joylashtirib qo'yaman, o'sha vaqtda topshirishinglar kerak. 그리고 과제 채점 방식에 대해서도 다시 한번 알려드릴게요. Topshiriqni topshirish haqida ham ozroq sizlarga tushuntirib o'taman. 제출을 하면 4점. Sразу nima topshirsalaring deyapti. 4 baho. 제출하지 않으면 빵점입니다. Agar olib topshirmasalaring 0 bo'ladi. 잘 기억하시고 꼭 제출하시기 바랍니다. Yaxshi eslab qolinglar deyapti. Albatta agar topshirmasalaring 0 bo'ladi. 자, 오늘 수업은 여기까지 하겠고요. Bugungi darsimiz shu yergacha edi. 질문이 있으신 분들은 언제든지 텔레그램에다가 남겨주세요. Agar mabodo sizlarda savol tug'ilib qolsa, Telegram orqali jo'natishingiz mumkin. 거기서 답장이 없으면 저한테 개인적으로도 텔레그램 보내셔도 됩니다. Agar umumiy Telegram gruppamizda, misol umumiy gruppaga yozganlar javob bo'lmasa deyapti, mabodo javob bo'lmay qolsa, javob bera olmasam deyapti, o'zimni shaxsiy lichkasiga, ya'ni o'zimni shaxsiy Telegram'iga yozing. 그리고 제 연구실에 찾아오셔서 질문하셔도 됩니다. Mabodo kerak bo'lsa deyapti, meni deyapti xonamga, ya'ni 307-xona to'g'ridan to'g'ri kelib murojaat qilishlaring ham mumkin. 미리 거슴 선생님한테 연락하시고 제 스케줄을 확인하신 다음에 오시면 됩니다. Ya'ni 307-xonaga to'g'ridan to'g'ri kelishni bitta nimasi bor, talabi bor. Qachonki menga aloqaga chiqib, domlani vaqtini qarab, vaqti bormi yo'qmi shunga qarab kelasizlar. 네, 오늘도 수고하셨습니다. Bugun yaxshi tingladinglar. Rahmat. 다음 시간에 뵙겠습니다. Keyingi safar, keyingi darsda ko'rishimizga xayr. 라흐마. Rahmat.